Hammaga salom, do'stlar. Bu videoning ikkinchi qismini xohlagan edilaringmi? Bu videoni ikkinchi qismini ham mana chiqardik. Mayli, ko'mirni ham olib olamiz. Ko'mir juda ham asqotadi. Men fakelsiz yasha olmayman axir. Chunki fakel menga juda ham kerak. O'tgan videoyimizdan oldin rosa qiynalganmiz. Ammo baribir ham hozir qiynalmasdan bemalol. Agar o'lib ketay, hamma narsani men to'pladim. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Bo'ldi, videoga qaytamiz. Bu ko'mir qora negrga o'xshaydigan. Sizlarga bitta artefakt bilan artefaktga obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna. Kommentga yozinglar. Realmi, Mars, Barsami? Bizga Barsa. Realni surdiganlar zo'r. Zo'r. Zo'r bolalar bo'ylar. Keyin kommentda yozishsak-chi, a? Tosh tashlab yuboringlar. Doit tashlab yuboringlar. Fakir yasab oling. Nima? Taxtam. Ha, bor ekan, bor ekan. Bo'ldi. Yaxshi. Bizda atiga 20 ta obunachi xolos. Komiljonlar TV'da bo'lsa 16 ta. Iloyim. Ana shu Komiljonlar TV bizning qarindoshimiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Ovozimiz oldin boshqacha bo'lgan. Men Komiljonlar TV, uni o'rniga Asad Her var in Ignisning o'rniga men aytyapman, chunki bu juda ham uyatchan, shuning uchun. Hazillashdim. Shunga ishonadiganlar qo'rqib ketdilaringmi? Ovozlar zo'r. Ana Hervaringiz keldi. Hammaga salom, do'stlar. Men Hervaringiz. Nikimni o'zgartirdim Herobraindan. Hervaringiz yaxshiroq deb o'yladim. Mana shunaqa joylarda Vardinduy bo'lardi. Mendan ko'chirib oldi bu iflos, mendan parazit yaramas. Nima? Bu yerda Vardinduy bor ekan. Balkim yo'qdir. Bilmadik. Ammo olmos topish bizning maqsadimiz. Shuning uchun biz olmos topamiz. Yana mi qorong'i bo'lib qoldi. A gapir endi, bo'l gapir. Gapirmaydigan. Bo'ldi. Bo'ldi. Ammo baribir ham hali olmos kerakamiz bor. Singan bo'lsa ham. Qaranglar, mana bu esdalik. Biz olmos topganimizda shu kunlar 5 ta, 6 ta, 7 ta olganmiz. Mana bizning skinimiz o'zgargan butunlayga. Umuman mazza qilyapmiz. Minecraftmi, PUBG'mi? Qaysi biri? Minecraft legenda deganlar komment yozsin. PUBG bot deganlar ham kommentga yozsin. O'tgan videoda hech nima qilmabmiz. Hech nimani ko'rsatmabmiz. Bu videoda endi nima qilamiz? Uzr yasavoribman. Kirka keragida olmos kirka bor, ammo buni shaxsiy narsalarga ishlatish kerakda. Masalan, obsidian kovlashga. To'g'ri, bizda 5 ta bor, ammo u yetmaydi. Ana shunga obuna bo'lib qo'ysalaring, 5 ta yana ko'payib qoladi. Obuna bo'lib qo'yinglar. Versakni Sindirganimda yo'qotib qo'ydim. Ammo tushib qolgan. Hozir olay. Qani? Ha, верстак olindi. Bo'ldi, pastga kovlaveraman. Men emas, Asadbek kovlaydi. Asadbek. U o'ynayapti, men ovoz beryapti. Aldadim. Aldash ham bu bitta hazil ham aldash, aldash ham hazil. Ikkalasi bitta narsa. Hamma qism 6 minut bo'ladi. 6 minutdan. Bu nechinchi qismga deysizlarmi? Bu axir 6 qismgacha-ku. 6 qism, ha. Xayr, bo'pti bolalar. Va xayr. Obuna bo'lib qo'yinglar.